Yol transport hodisalari oqibatida bir yil ichida vafot etgan 2000 dan ortiq insonlar safida xizmat o'tayotganlarning borligi ham afsus bilan qayd etiladigan holat. Shuning uchun ham yo'llardagi tartibni jiddiylashtirish va jazo choralarini kuchaytirish haqida bekorga bejiz gapirilayotgani yo'q. Hech kimga sir emas, ba'zida qoidani buzib qo'ygach GAI xodimi bizni to'xtatganda jahlimiz chiqadi, lekin unutish kerak emas, ular ham birovning otasi, birovning akasi va ular ham xizmat vazifasini o'tayapti. Va endi jarima to'lash tartiblari haqida ma'lumotlar sizda bor. Miqdorlari haqida gapirmoqchimiz hozir. Qaysi xato uchun qancha so'm? 2022 yil may oyi holatiga ko'ra jarimalar miqdori quyidagicha. Haydovchilik kamarini taqmaslik sizga 135 ming so'mga qimmatga tushishi mumkin. Xoh oddiy haydovchi bo'ling, xoh oldi o'rindiqda o'tiradigan yo'lovchi. Harakat vaqtida telefondan foydalanish esa byudjetingizdan 810 ming so'm qisqarishiga sabab bo'ladi. Undan tashqari televizordan foydalanish 270 ming so'm. Qizil chiroqda to'xtash chizig'ini bosgan haydovchiga jarima 135 ming so'mdan 1 350 ming so'mgacha belgilangan. Tezlikni oshirish esa 1 270 ming so'mdan 25 million 270 ming so'mgacha cho'ntagingizga zarar keltiradi. To'xtat turish qoidasini buzsangiz 540 ming so'mni jarima uchun ajratishga majbursiz. Avtotransportni hujjatsiz boshqarganlarga esa 270 ming so'm jarima etib belgilangan kodeksda. Sug'urtasiz mashina boshqarish va piyodaga yo'l bermaslik sizga 135 ming so'mga tushishi mumkin. Nosoz transportdan foydalansangiz 810 ming so'mdan 1 million 350 ming so'mgacha jarima yelkangizga tushadi. Mast haydovchiga transport boshqaruvini berganlar mashina haydash huquqidan 2 yildan 3 yilgacha mahrum qilinadi yoki 6 million 750 ming so'm mablag' to'lashga majbur. Mast bo'lib avtomashinani boshqarganlarga ham xuddi shuncha jarima yoziladi. Mastlikni aniqlashdan bosh tortish esa 4 million 50 ming so'm jarimaga yoki haydovchilik huquqidan 3 yilgacha mahrum qilinishga olib keladi. Shu kabi besabab signal chalish yoki fara bilan boshqa harakatlanayotgan transport vositasiga xalaqit berish sizga 270 ming so'm jarima yozilishiga sabab bo'ladi. To'xtatinglar. Yo'l transport hodisasidan keyin qochib ketish 15 sutkalik ma'muriy qamoq jazo o'talishiga yoki 8 million 100 ming so'm jarima to'lanishiga sabab bo'ladi. Temir yo'ldan o'tish qoidasini buzish va guruh bo'lib harakatlanish haydovchilarga 810 ming so'mdan 1 million 350 ming so'mgacha tushadi. Ruxsatsiz oynalarni qoraytirganlar esa 6 million 750 ming so'm jarimaga tortiladi. Haydovchilarning yo'l transport hodisasini keltirib chiqarishi 2 million 700 ming so'm jarimaga sabab bo'ladi. Yo'l patrul xizmati xodimini talabini bajarmaslik bo'lsa 270 ming so'mdan 3 million 240 ming so'mgacha jarima yozilishiga, piyodalar yo'l qoidasini buzish esa 90 ming so'm jarima yozilishiga olib keladi. Asror Ergashev, Davron Sufarov, Hojiakbar Bahodirov, Markaziy studiya.